Dasturimiz homiysi Rapm shampunlari. Rapm shampunlari sochlaringiz sog'lig'i va mustahkamligi yo'lidagi zo'r vositalardan biri. Foydalanib qoling. Biz doimo uni sizga tavsiya etamiz. Assalomu alaykum azizlar, hurmatli futbolchilar. Salomat bo'lsinlar, charchamayapsizlar. Ha, bitta uchrashuv haqida endi batafsil to'xtalib o'tmoqchi emasman, lekin muhim uchrashuv edi. Mana shu uchrashuv bahonasida boshqa masalalar xususida gaplashmoqchiman. Kecha Real Madrid Rayo Vallecano mehmoni bo'ldi va endi qonli jang desak bo'ladi. Oldingi videoyimizda aytib o'tgan edik. Juda La Ligada follar ko'payib ketyapti. Ikki jamoa vakillari ham folga boy uchrashuvni o'tkazdi va golga boy uchrashuvni o'tkazdi deb bemalol ayta olamiz. Va alaloqibat Rayo Vallecano muvaffaqiyatga erishdi. Turnir jadvalidagi vaziyatni o'zgartirib yubordi. Shaxsan men uchun uncha yangilik bo'lmadi. Sababi, bilasizmi, sababi gap Benzema yoki Krossning yo'qligida ham emas. Kross yo'q bo'lsa, Madridning markazi sal kemtik bo'lib qoladi, buni bilamiz. Lekin bu tarkib Krossiz ham Rayo Vallecanoni yengish kerak deymiz-da endi baribir. Rayo tarkibi Asensio, Rodrigolar bilan ham bardosh bera olmasligi kerak. Lekin hozir jahon chempionati arafasida futbolchilarning mental holati qattiq ta'sir o'tkazyapti. Kecha Realning shu Asensio hamda Kurtuadan boshqa barcha futbolchisi o'zini jahon chempionatidaman deb his qilyapti. Juda jahon chempionatini o'ylayapti. Hattoki Fede Valverde ham o'zini asrab o'ynayotganini ko'ryapmiz. Qayerlardir poylaganini ko'ryapmiz. Ayash kichkina epizodlarni oxirigacha yakunlamasdik. Himoyani gapirmasa ham bo'ladi. Himoyada yo'l qo'yilayotgan xatolar endi boshlandi. Birinchi darvoza sohasiga aniq yo'llangan to'p golga aylandi. Keyin Real quvlashmoqcha o'ynashni boshladi. Ikkita gol urdi, gap-so'z bo'lishi mumkin emas. Bitta standart vaziyat, bittasi penalti o'yinmasdan arbi. Keyin yana Rayo Vallecano o'yindan to'p kiritayapti. Hozir jahon chempionatiga borishi ko'proq bo'lgan, tarkibida ko'proq bo'lgan jamoalar o'z-o'zidan keyingi o'yinlarda mana shu ikkita turda sust harakat qilishadi. Bugun Barcelona Osasuna bilan o'ynaydi. Osasuna turnir jadvalining yuqori qismida ketyapti. Osasuna Real bilan durang o'ynadi. O'z Rayo Vallecano ham birinchi turda 0-0 o'ynagan edi Barcelona bilan. Camp Nou adashmasam, Barsa bitta o'sha uchrashuvda gol ura olmagan chog'i, qolgan hamma o'yinlarda gol urdi. Yo'q. Qarab chiqish kerak. Lekin Rayo Vallecano o'zi hamisha mana shu ikki top klubga muammo tug'dirib keladi. Aprelda esimda bor, Xavi Hernandez o'sha El Clasico'da 4-0 hisobda g'alaba qozongandan keyin hamma uchrashuvda muvaffaqiyatga erishsa-yu, Real qayerdadir qoqilsa-yu degan taxminlar yangraganda, shu Rayo Vallecano yutqazib qo'ygan edi. Ya'ni aytmoqchimanki, shundoq ham bu klub Iraola dunyoning 10 umidli mutaxassislardan biri hisoblanadi. Andoni Iraola 41-ga kirgan, intensiv futbol ko'rsatadi, zamonaviy futbol top klublarda ishlaydi degan taxminlar ham bor. Aslini olganimizda Rayoga Falcao kelib turib, o'z intervyusida men Rayo Vallecano uchun emas, balki Iraola uchun keldim degan. Iraolaning imkoniyatlarini, salohiyatini hisobga olib keldim degan. Endi Falcao eski futbolchi biladi va Iraolaning uslubiga tayanayotgan bo'lsa, yaxshi mutaxassisligini e'tirof etishimiz kerak. Kecha ham yigitlarni yugurtiryapti. Realdan ko'proq yugurdi jamoa. Yugurmasdan Realdan ustunroq harakat qilmasdan yutib bo'lmaydi. Kecha hali ruscha aytganda patelo deydi-ku. Hammasi to'g'ri bo'ldi. Garchi vaziyatlar e'tibori bilan Realda ustunlik ko'rinayotgan bo'lsa-da, to'g'ri, uchinchi gol penaltidan kiritildi. Ammo Rodrigo so'nggi daqiqalarda gol ura olmadi. Vaziyatlar e'tibori bilan Real hatto durang qilib ham ketishi mumkin edi. Yutib ham ketishi mumkin edi. Yomon o'yinlarda ham yutib ketgan. Yaponiya emas, Rayo Vallecano kecha g'alabaga haqli o'yin ko'rsatdi. Oxirgi turlarda Madridning kichik jamoasi o'zini yaxshi his qilyapti. Madridning chetida joylashgan Valverdening tepgan to'pini ko'rdingizmi? Bitta balkon kirib ketdi. Xullas, birinchi mag'lubiyat va futbolchilardagi holat shunaqaki,
e'tibor qilishmayapti. Jahon chempionati to'ydan oldingi muammolar odamga ko'rinmaydi-da. Uyda to'y qilayotgan bo'lsangiz, xarajatlar, ketayotgan pullar keyin bir narsa bo'lar, shu to'y o'tib olsam keyin nimadir qilarmiz degan bir kayfiyat bo'lib qoladi. Katta klublarda hozir ana shu holat bor. Kecha qur'a marosimi bo'ldi, qur'a tashlandi va juda ko'p haligi sensatsion juftliklar chiqdi, lekin hammani ko'zida o'sha gapda, o'sha Qatardagi hali to'y o'tib olsin, to'y o'tib olsin keyin gaplashamiz degan bir tuyg'u bo'lib turibdi. Klubda ham, boshqasida ham, chunki bilishmaydi. O'sha to'ydan keyin u jangohdan kim eson-omon keladi-yu, kim umuman kelmasligi mumkin, kim yarador bo'ladi, kim faoliyatini boshqa klubda ba'zi yulduzlar o'rganib ketib qolishi mumkin. Ba'zi jamoalarning holati, umuman faoliyati o'zgarib ketishi mumkin. Shuning uchun kechagi Realning o'yini va hatto men bugun xudo xola sharhlayman. Soat 1:30 degan o'ziga shu 1:30 da ham qo'yadim futbolda. Barselona Asasuna bilan o'ynaydi. Mana shu uchrashuvda ham jahon chempionatiga boradigan yigitlar o'zlarini ayab harakat qilishsa ajablanmayman. Xavi ming motivatsiya bersa ham, boshqa qilsa ham, hozir futbolchilarning o'z dunyosi bor, futbolchilarning o'z to'yga tayyorgarligi bor. Ana shu e'tibordan ham ularni to'g'ri tushunishimiz mumkin. Hamma kutyapti-da. Mana Zidan jahon chempionati tugagandan keyin Fransiya terma jamoasi ustozi bo'lar ekan. Bahonada gapirib ketay. Ko'pchilik shu Zidanni savol qilib berganda, men qoyil qolaman shu Zidanga. Qoyil qolaman. Shunaqa bir aqlli odam. Faoliyatini qanday yakunlaganini bilasiz. Nuqtada yakunlagan, kalla qo'yganini aytmayapman. Balki jahon chempionatidan keyin ketaman deganida. Keyin murabbiylikni qay nuqtada boshlaganini bilasiz. İkinci bölüm yürüdü, başa kaldı, bu hafta videolar kılgandı, bilensiz filmimizde. Keyin, şuna kadar cemaatı başladı ki, o yerde bir nesane başkattan kuruş şart emezdi, nolden başlat şart emezdi. Şimdi az yine doğrulup koyadı, o da yıldızlar oynuyordukken kulüp ve ben şunu zaman yürüp geçişim bugün. Ketti, üçte çempiyonluk, fantastik neticeler, keyin ketip, yine kayıtıp geliyor yaptı da, bir yıl kurdu, naqa zo'r bo'lib ketmaganini his qilib turgan ekanyapti. Va keyin hamma kutdi. Juventusga keladi, Manchester Unitedga keladi. Yo'q, Fransiya terma jamoasiga borishini deyarli e'lon qilib bo'ldi va Fransiya terma jamoalar o'lchovi bilan aytganimizda Real. Real. Yulduzlar bu yerda ko'p narsaga o'zgartirish kiritish shart emas. Sal tushirib qo'ysa ko'radi. Hozir ko'radi. Masalan, uchun chempion bo'lsa ham, jahon chempioni bo'lsa ham kayfiyati zo'r terma jamoani qabul qiladi. Bosh murabbiy uning o'rtog'i Desham bir paytda ular kubokni boshlab o'zini ko'tarishgan 98-yillik jahon chempionatini u ham xotirjam ketadi. Yutqazib qo'ysa, muvaffaqiyatsizlikka uchrasa, Zidan oladi, ishlaydi, boshqa qiladi va natija qayd etib beradigan bo'lsa, keyinchalik bu natijani 2-3 yil kutadi hamma, bemalol ishlab yuraveradi. Juda aqlli, juda aqlli. Hayron qolarli darajada aqlli, ana shu inson ham jahon chempionatini kutyapti. Hozir Ancelotti intervyusida aytib o'tibdi, shu taktikada adashganini, yana bir narsalarda adashganini, yo'q. Futbolchilarning holatida, hammaga futbolchilarning holatida. O'sha Fedening ham, boshqaning ham, Benzema hozir oltin to'pini tomosha qilib o'tiribdi. Jahon chempionatiga o'zini asrayapti. Ba'zi futbolchilar jarohat olganligidan hamma cho'chiyapti. Ehtiyot bo'lish kerak. Men kechagi videoda aytib o'tdim. Neymar shu ko'z tegmasin deb turibmiz. Haddan tashqari chiroyli o'ynab yuboryapti. Jahon chempionatiga bitta tur qolganida, misol uchun keyingi turda bittasi qarsillab deb qoladigan bo'lsa, tamam. Hech kim hech narsa qila olmaydi. Messilar allaqachon boshlab yuborishgan u tomonda Mbappelar tayyorgarlikni. Shu boisdan ham Realning kechagi mag'lubiyati, turnir jadvalida 2-chi o'ringa tushib qolishi jahon chempionatidan oldin uni muxlislarda ham, Realning o'zida ham fojia sifatida qabul qilinmayapti. Chunki voy hali ancha bor degan fikr bordi. Deylik, jahon chempionati bo'lmaganida o'rtada shu tushib qolinganda bo'ldi. Ketma-ketiga o'yinlar ketardi-yu, o'rtada anaqam yo'q, tanaffus yo'q, boshqa yo'q. Yomon bo'ladi, ammo hozir katta tanaffus bor va bu tanaffusdan keyin nima bo'ladi degan fikr bor. Bugun ko'ramiz endi. Agar Xavi yigitlarni chog'lantira olsa,
Asasuna yaxshi jamoa turnirda hani yuqori o'rinlarda birda boryapti. Yutishi mumkin Barselona. Chunki Barsada ham vaziyatlar e'tibori bilan o'yinda jahon chempionatini o'ylabmas. Valensiya bilan og'ir o'yin o'tdi. Almeriya bilan penaltidan boshlandi o'sha Pikeni xayrlashuv boshqa narsaga aylantirib yubordi. Shuning uchun bugun o'rtoqlar 1:30 da Barselona Asasuna o'yinini ko'rayotganimizda yaxshilab jahon chempionatiga boradigan yigitlarga razm solaylik. Ular o'zlarini qanday tutishadi? Salomat bo'ling. Dasturimiz homiysi Rapim shampunlari. Rapim shampunlari sochlaringiz sog'lig'i va mustahkamligi yo'lidagi zo'r vositalardan biri. Foydalanib qoling. Biz doimo uni sizga tavsiya etamiz.